O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev neft-gaz tarmog'ining moliyaviy barqarorligini oshirish bo'yicha birinchi navbatdagi chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorga imzo chekdi. Maqsad respublika iqtisodiyoti va aholisining energiya resurslariga bo'lgan talabini to'liq qanoatlantirish, neft-gaz korxonalarini moliyaviy sog'lomlashtirishni ta'minlash, shuningdek umumiy e'tirof etilgan xalqaro standartlar va eng yaxshi xorijiy tajriba asosida tarmoqda sog'lom raqobat muhitini rivojlantirish uchun qulay shart-sharoitlarni yaratishdan iborat. Yaxshi etoling. Mamlakatimizda neft mahsulotlari narxining belgilanishi jahon kotirovkalari va ularning shakllanishiga bevosita bog'liq emas. Natijada jahonda qora oltin narxining pasayishi neft mahsulotlarining ichki narxlarga o'z ta'sirini o'tkazmaydi va bu haqli ravishda aholining e'tirozlariga sabab bo'lmoqda. Rossiya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Yevropa mamlakatlari tajribasiga nazar tashlaydigan bo'lsak, neft mahsulotlari birja savdolari orqali xarid qilinadi. Rivojlangan davlatlar tajribasidan kelib chiqib, respublikamiz iqtisodiyoti va aholining energiya resurslariga bo'lgan talabini to'liq qanoatlantirish, neft-gaz korxonalarini moliyaviy sog'lomlashtirish, shuningdek umumiy e'tirof etilgan xalqaro standartlar asosida tarmoqda sog'lom raqobat muhitini rivojlantirish uchun qulay shart-sharoitlarni yaratish maqsadida mamlakatimiz prezidenti neft-gaz tarmog'ining moliyaviy barqarorligini oshirish bo'yicha birinchi navbatdagi chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorni imzoladi. Muhtaram yurtdoshimizni mana shu O'zbekiston neft-gaz tizimini barqaror ishlashini ta'minlash bo'yicha bu joriy yilning 6-fevral oyi kuni juda katta bir tanqidiy guruh ruhda mana shu yig'ilishni o'tkazdilar. Yig'ilishda asosiy maqsad mana shu O'zbek neft-gaz tizimida olib borayotgan ishlarni nima samaradorligi bor, nima kamchiliklarga yo'l qo'yilyapti, uni oldiga qanaqa vazifalar qo'yildi, qanaqa kamchiliklar, bular bo'yicha muhtaram yurtdoshimiz juda keng to'xtalib o'tdilar. Neft va gaz sohasini o'sha barqaror ishlashini ta'minlash, qolaversa mana shu hammani tashvishga solardigan koronavirus pandemiyasi davrida moliyaviy tomondan qo'llab-quvvatlash maqsadida muhtaram prezidentimiz ushbu qarorga qo'l qo'ydilar. Bu juda bir katta bir tarixiy qaror bo'libki, bu neft-gaz tizimini yangi bir yo'nalishga ochib beradi. Ushbu qaror neft-gaz tarmoqlarida olib boriladigan islohotlarning davomidir. Ushbu islohotlar natijasida neft-gaz korxonalarining bozor munosabatlariga o'tishi, keyin xalqaro standartlar talablariga bosqichma-bosqich o'tish ko'zda tutilgan. Shu bilan birga neft-gaz korxonalarining raqobatbardoshligini oshirish, iste'molchiga yetkazib beradigan tabiiy gaz va neft mahsulotlarining sifatini yaxshilab, narxini arzonlashtirish maqsadida qabul qilingan. O'zbek neft gaz aksiyadorlik jamiyati xalqaro maqomga chiqishi va tizimda korporativ boshqaruvni takomillashtirish uchun jahonning nufuzli neft gaz kompaniyalarida ish tajribasiga ega bo'lgan kadrlarga ehtiyoj mavjud. Shu bois 2020 yil 1-iyunga qadar yuqori malakali xorijiy ekspertlar va mutaxassislar, jumladan xorijdagi vatandoshlarini neft gaz tarmog'i korxonalariga ishga yollash to'g'risida takliflar ishlab chiqiladi. Bunda ularni tanlab olish, qo'yiladigan malaka funksional majburiyatlar, jalb qilish muddati va mehnatga haq to'lash hajmlari aniq ko'rsatiladi. Chet el mutaxassislar bilan bir vaqtni o'zida yangi texnologiya, yangi korporativ boshqaruv tizimlarini ham joriy etish imkoniyati yaratiladi. Shu bilan birga o'zimizni mahalliy mutaxassislarni ham tayyorlash neft-gaz tizimimizda davom ettirilmoqda. Tizimimizda Gubkina universitetida neft va gaz sohasiga ehtiyoj bo'lgan mutaxassislar tayyorlanib kelinmoqda yildan yilga. Shu bilan birga tizimda Farg'ona va Buxoro kollejlari mavjud. Ushbu texnik xodimlar tayyorlanib kelinmoqda. Xalqaro darajada tan olingan konsalting va auditorlik kompaniyalarini jalb qilgan holda 2020 yil 1-iyulga qadar neft-gaz tarmog'i korxonalarining operatsion samaradorligini yaxshilash bo'yicha yo'l xaritasi ishlab chiqiladi va tasdiqlanadi. 2020 yil 1-oktyabrga qadar neft-gaz tarmog'idagi barcha korxonalarda korrupsiyaga qarshi compliance nazorat tizimi joriy etiladi. Birinchi o'rinda O'zbek neft-gaz aksiyadorlik jamiyatida compliance nazorat bo'limi tashkil etiladi. Bu tizimni O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi, Adliya vazirligi va Birlashgan Millatlar tashkiloti bilan birgalikda amalga oshirish yo'lga qo'yilmoqda. O'sha compliance nazorat bo'limi tomonidan
me'yoriy hujjatlar ishlab chiqiladi. Me'yoriy hujjatlarni har bir bo'g'inda, har bir biznes jarayonida amal qilishini o'sha compliance nazorat bo'limi tashkillashtiradi. Me'yorlarni amal etish yo'nalishida har kunlik nazoratini yo'lga qo'yadi. Neft-gaz korxonalarining moliyaviy holatini yaxshilash bo'yicha ham choralar ko'riladi. Jumladan 2017-2021 yillarda uglevodorod xomashyosi qazib chiqarishni ko'paytirish dasturini moliyalashtirishni davom ettirish maqsadida Xitoy Xalq Respublikasining Ipak yo'li jamg'armasi va xorijiy tijorat banklarining 250 million AQSh dollar miqdoridagi, shuningdek eksport kredit agentliklari hisobidan 400 million AQSh dollari miqdoridagi kredit mablag'larini jalb qilish ko'zda tutilgan. Bunda 250 million AQSh dollari ekvivalentidagi kredit bo'yicha O'zbek neft gaz aktsiyadorlik jamiyatining Ipak yo'li jamg'armasi va xorijiy tijoriy banklar oldidagi majburiyatlari yuzasidan belgilangan tartibda davlat kafolati taqdim etiladi. Jalpunch ko'zda tutilgan jami 650 million dollar mablag'lar uglevodorod xomashyosini qazib chiqarishni oshirishga qaratilgan dastur doirasidagi tadbirlarni, jumladan 185 ta quduqlarni burg'ulash, 172 ta quduqda kapital ta'minlash ishlarini olib borish, shu bilan birga 7 ta suv kompressor stantsiyalarini qurish va boshqa tadbirlarni moliyalashtirish uchun yo'naltiriladi. Mazkur tadbirlarning amalga oshirilishi 2030 yilga qadar bizga qo'shimcha ravishda 118 milliard kub metr tabiiy gaz va 2.3 million tonna gaz kondensatini qo'shimcha ravishda ishlab chiqarish imkonini beradim. 2020 yil 1 maydan boshlab respublikamizda AE80 markali avtomobil benzini va dizel yoqilg'isi, shu jumladan Eco markali dizel yoqilg'isining chakana narxlarini davlat tomonidan tartibga solish bekor qilinadi. Neftni qayta ishlash zavodlari tomonidan AE80 markali avtomobil benzini va dizel yoqilg'isi, shu jumladan Eco markali dizel yoqilg'isini sotish faqat birja savdolari orqali amalga oshiriladi. Avvallari dizel yonilg'isi AE80 rusumli avtobenzin miqdorlari ma'lum bir iste'molchilarga birja savdolari orqali emas, ya'ni to'g'ridan-to'g'ri shartnomalar orqali yetkazib berilardi. 1 maydan tatbiq etiladigan tizim bilan barcha iste'molchilar birja orqali o'z ehtiyojlari uchun dizel yonilg'isi AE80 rusumli avtobenzin miqdorlarini iste'mollari uchun sotib olishadi. Mazkur amaliyot 2019 yil 15 avgustdan AE91 rusumli avtobenzinga tatbiq etilgan edi birinchi bosqichda. Bu birinchi bosqich natijasini ko'rish mumkinki, o'tgan yilning avgust-dekabr oylarida ishlab chiqarilgan AE91 rusumli avtobenzin markasini ishlab chiqarish hajmlari 2018 yil mazkur davrga nisbatan 15%ga oshganini ko'rishimiz mumkin. Va bu neft mahsulotlarini, xususan avtobenzin va dizel yonilg'isi narxlarini nisbatan arzonlashishga olib keladi. O'zbek neft gaz aktsiyadorlik jamiyati va Shortan gaz kimyo majmuasi mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan sotiladigan neft va gaz kondensati uchun yangi ichki tarmoq narxlari jahon birjalaridagi Brent nefti kotirovkalariga bog'liq holda shakllantiriladi. Neft mahsulotlari va uglevodorodlarni import qiluvchi tadbirkorlik subyektlariga neft mahsulotlari va uglevodorodlarni neft bazalarining bo'sh sig'imlarida saqlash bo'yicha xizmatlar ko'rsatish uchun ham tariflar belgilanadi. Tadbirkorlik subyektlari import qilishga xohishi bo'la turib, un bilan foydalana olmas edi, chunki ularda infratuzilmasi yo'q edi. Va bu qaror bilan, ya'ni O'zbek neft gaz aktsiyadorlik jamiyati tarkibidagi neft baz unitar korxonalari bo'sh sig'imlarini, ya'ni sig'imlardan foydalanish, ya'ni u sig'imlariga arenda shaklida to'lov to'lab, tadbirkor subyektlari uglevodorod xomashyosi yoki tayyor mahsulotlar import qilishga imkoniyat yaratildi. Hozirgi kunda ichki bozordagi raqobat muhiti quyidagicha ko'rinishga ega. Avtobenzin ishlab chiqarish bilan O'zbek neft gaz aktsiyadorlik jamiyatiga tegishli 3 ta korxona va 1 ta xususiy korxona shug'ullanadi. Mahsulotning importini aktsiyadorlik jamiyatining 1 ta korxonasi va 1125 ta biznes subyekti amalga oshiradi. Ulgurcha savdo bilan O'zbek neft gazning 14 ta neft bazasi va 59 ta xususiy korxona, shuningdek, chakana savdo bilan aktsiyadorlik jamiyatining 100 ta korxonasi va 2400 ta tadbirkorlik subyekti shug'ullanadi. Tizimda yana bitta kiritilayotgan yangilik barcha tadbirkorlik subyektlariga erkin bozor tizimini joriy etish maqsadida, ya'ni neft va gaz mahsulotlarini sotish va ularni saqlash tizimlari bo'yicha ularni litsenziyalash tartibi ham soddalashtiriladi. Hozirgi kunda mazkur tizimda faoliyat yuritish uchun 3 ta litsenziya ega bo'lish talab etilardi. Va bu litsenziyani, bitta litsenziyani olish muddati 20 kunni o'rtacha tashkil etardi, 20 ish kunini. Va bu faqatgina hujjat shaklida, ya'ni qog'oz shaklida berilar edi.
ва бу енге хозирга тегишли вазирлар маҳкамасининг комиссиясига берилган топшириққа асосан бу расмийлаштириш, соддалаштириш кўзда тутилган ва онлайн тарзда, яъни мазкур фаъолият билан шуғулланмоқчи бўлган тадбиркорлик субъектлари bevosita ro'yxatdan o'tishi, ya'ni litsenziyaga ega bo'lish ko'zda tutilgan. O'zbek nefti gaz aksiyadorlik jamiyati tomonidan ichki bozor uchun yetkazib berilayotgan tabiiy gaz hajmlari respublikaning ichki iste'mol talablarini to'liq qanoatlantirmaydi. Mavjud talabni qoplash uchun O'zbek nefti gaz aksiyadorlik jamiyati tabiiy gazni qo'shma korxonalardan bozor narxlari bo'yicha xarid qiladi va uni ichki bozorda o'rnatilgan, ya'ni rentabellik darajasidan past narxlarda sotishga majbur bo'ladi. Narxlar shakllanish mexanizmining shaffofligini faqatgina bozordagi va taklifdan kelib chiqib ta'minlash mumkin. Shu bois 2020 yil 1-sentyabrga qadar Jahon banki va Osiyo taraqqiyot banki ekspertlarini jalb qilgan holda gaz transport tizimini 2030 yilgacha rivojlantirish dasturining bosh rejasi hamda barcha ishtirokchilarga teng kirish imkoniyatini ta'minlash va narxni shakllantirishning shaffof mexanizmlarini nazarda tutgan holda elektr energiyasi va tabiiy gazning birja savdolari asosidagi ulgurchi bozorini yaratish bo'yicha takliflar ishlab chiqilib, vazirlar mahkamasiga kiritiladi. Gaz transport tizimining bosh rejasi asosiy maqsadi O'zbekistonning gaz transport infratuzilmalarini o'rta va uzoq muddatli rivojlanish strategiyasini tayyorlashga qaratilgan. Bu esa mamlakatning gaz tarmog'i salohiyatini Markaziy Osiyoda milliy va mintaqaviy energiya xavfsizligi barqaror rivojlantirish imkonini beradi va O'zbekistonda Markaziy Osiyo dispetcherlik tizimini yaratishga asos bo'lib beradi. O'zgarishlar respublikamiz neft-gaz sohasini erkin bozor talablari asosida ishlashga o'tishini ta'minlash, eng avval aholining energiya resurslariga bo'lgan talabini to'liq qanoatlantirishga qaratilgan. Bu o'z o'rnida davlat o'z funksiyalarini bajarayotganidan, xalq manfaatlari doimo ustuvor ahamiyat kasb etayotganidan dalolatdir.